21 dekabr sanasida tug'ilgan qadri baland qadrlikim. Tug'ilgan kuningiz muborak va xayrli bo'lsin. Sizga cheksiz tilaklarim adog'i yo'q. Chunki beqiyossiz. Hayotimda o'rningiz beqiyosdir. Yangi yoshingiz hamda kelayotgan yangi yilingiz siz uchun omadli kelsin. Men uchun juda juda qadrlisiz. Har doim hurmatimdasiz. Yuzingiz nuridan yorishsin zamin. G'amingiz chekinib ziyoga to'lsin. Siz uchun tilagim, aziz insonim, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.